ichaylar. Men hozir bitta o'rtog'im bilan gara o'ynayapman. Sizlar ichaylar qo'l ushlashib, ko'cha tarafdan zinaning oldiga qo'l ushlashib kelasizlar. Men qarsa ichalaman-da, sizlar anu zinaning yonida yiqilib tushasizlar. Xo'sh, meni tushundinglarmi? Voy. Nima? Mamma. Men shpakina bilan. Voy. Hech qachon. Voy. Voy mamma. Shu semiz bilanmi? Hech qachon. Bu yolg'onda kasim. Hoddiylar, birinchi ikkinchi nonishsa mani o'zimdan. Xo'pmi, rostmisizlar? Iltimos, hoddiylar. Men bozorni bir gal yuta qoling. Bo'pti. A, qani, boringlar, o'sha yerda turinglar, xo'pmi? Bor. Sotib oldingiz? Nima qolsa? Gipnoz qo'yaman, jim tur. Gipnoz qo'ysam ularni. Voy. Bo'lmagan narsa yo'q. Ishonmaysanmi? Ha. Hozir men bitta chap ichalishim bilan mamam ikkalasi yiqilib tushadi. Garo o'ynaysanmi? Garo o'ynayman. 2 kunlik nonushta. 2 kunlik? Yo, 2 kunlik emas. 1 haftalik ovqat. Birinchi ikkinchisi bilan. Mayli, qani? Mana, anqara. Ana. Gipnoz o'xshamadimi? Sotib oldingiz. Bir haftalik nonushta, ikki mahal. Tayyorgarlik qilib tur, bo'pti. Yomon bo'ldi lekin. Bitta mahallada turar ekan. Nima qilganlaring? Qarshi chalsam yiqilaman degandilaring-ku. Tushli yo beraman dedim-ku. Ovqating boshingda qolsin. O'zing yegin. Tushundingmi? Ketdikmi? Ketdik.